Hadislarda o'qishimizcha, avvalgi davrlarda shayton inson qiyofasida ko'ringan ekan. Bugungi kunda ham shunday holat yuz berishi mumkinmi? Agar yo'q bo'lsa, nima uchun? Shaytonni inson qiyofasida ko'rinishi to'g'risidagi rivoyat, mashhur rivoyat. Quraysh mushriklari payg'ambar alayhisolatu vasallamning o'ldirish to'g'risida maslahat qilib o'tirishganida o kishiga yetkaziladigan har bir aziyatni taklif qilinganda boshqa birovlar yo'q, uni qilsak bo'lmaydi, buni qilmasligimiz kerak deb ikkilanib turishgan paytida shayton najdlik bir shayx, ya'ni ikki chol suratida kelib o'sha yomon niyatdagi Quraysh kofirlariga payg'ambar alayhisolatu vasallamni o'ldirish haqida maslahat berganligi bor. Lekin bu narsa shaytonni odam shaklida kelib ko'rinishi to'g'risidagi rivoyat, bundan boshqa rivoyatlar yo'q desak bo'ladi, bo'lsa ham ko'p emas. Endi bugungi holda mana bugungi kunda bu narsani bo'layotganligini birov bilmaydi. O'sha Quraysh qabilasining a'zolari qilayotgan maslahatga kelgan najdlik chol ham shaytonligini hadis aytib beryapti bizga. Agar hadisda shu shayton edi deb aytilmasa, uni ham bilmas edik. Endi hozirgi kunda bizga kelgan, uchrashib ketganini shayton ekanligi yo shayton emasligini belgilab beradigan manba yo'q. Shuning uchun buni biz ayta olmaymiz. Nima uchun yo'q, agar yo'q bo'lsa nima uchun degani shunda. Nima uchun? Chunki bizga shaytonni kelgan kelmaganligini aytib beradigan manba, belgilab beradigan mastar yo'q. Shuning uchun bilmaymiz bu narsani.